Bor ekanmi? Maydon markazidan olib, Shahribon Hozonamiz nomidan bir to'y ketdi. Polvonlar mahkam bo'linglar, to'y ketdi. Polvonlar mahkam bo'linglar. Ot aylantirib tushib ko'tarib berish bo'lmasin. Hallaka, Illa polvon. Tushib ko'tarib bersa, demak asli o'tkazamiz. Maydon markazidan toy ketdi, polvonlari mahkam bo'linglar. Ana shu yo'lga chiqqan qizil ulog'imiz bir toy Shahribon Hojanamizning nomidan solib. Polvonlar mahkam bo'linglar, toyga haydangizlar polvonlar. Ha, endi boshlandi. Ha, qanday? Masalalar bo'lavermi, Mirsaid? Begal aka, yonboshini o'tkazib, elektropech 200 ming so'mda bitta uloq tashlang. Elektropech 200 ming so'mda bitta uloq tashlang Begal aka. Ey, KAMAZ ishlashib qolamizmi? Yerdagi uloq toy polvonlar mahkam bo'lingizlar, Shahribon Hojonamiz nomidan solim, toyga haydangizlar. Mo'ylov marramizga Elmurod bobomiz Dalatoy laqabloti bilan Inom polvon keldi. Bo'lmaymi? Bo'ladi. O'g'lim KAMAZ ustiga bo'laman. Polvonlar maydon markazidagi takamiz toy. Chap tarafda chopilayotgani gaz plita 200 ming so'm. KAMAZ ustida ot kelib qolmaymi? Chovdirib borib olaylik. Polvonlar mahkam bo'lingizlar, ot aylantirish, tushib ko'tarib berish bo'lmasin polvonlar. Halol, pok urguncha chopamiz. Ha. Bo'la mumkin emas. Haydasiz. Mumkin emas ekan-ku. Nimaga? Mehmon kelami deyman, ha? Bu yoqda joy yo'q ekanda, bo'lmasa. Toy ko'tarildi, polvon mahkam bo'ling, toy ko'tarildi. Halol polvon, omadingni bersin. Shohrux polvon, Toyg'iston Ostonqul hoji bobomizni tilla qo'sh laqabloti bilan bir toyga halollab keldi. Polvon omadingni bersin. Gar bo'lmay ekanda. O'zbek qishloqdan Shohrux polvon, Toyg'iston Ostonqul hoji bobomizni tilla qo'sh laqabloti bilan bir toyga halollab keldi. Polvon omadingni bersin. Mustafoni tarbiyasidagi tilla qush bilan keldi Shohrux polvon. Mustafoga ham rahmat. Uzun qishloqdan Shohrux polvon, Soyg'utdan Ostonqul Hojibovimizni Tilla Qo'sh laqabli oti bilan bir toyga halollab keldi. Polvon omadingizni bersin. Toshbechga 200 mingni bitta ovoz tashlab kelasiz, Begalla aka haydang. Mana vaqt olinglar. Hayda musulmon. Hayda musulmon yakkalaysan. Hayda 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 shu yerga. Halol. Ikkinchi musulmon polvonniki halol. Begal aka, uchta uloq Toshbechga 200 ming so'mdan tashlab keladi. Itay Beshkapadan musulmon polvon G'ayvotadan Toyir Hojibovimiz oti bilan yakkalab keldi. Topponcha laqabli oti bilan keldi. Toshbechga 200 ming so'm. Begal aka uchta uloq tashlaysiz. Toshbechga 200 ming so'mdan. Polvon qaraymanizga. Uloqlar ketdi chap qanotdan. Toshbechga 200 ming so'mdan uchta uloq tashlaysiz. Itay Beshkapadan musulmon polvon G'ayvotadan Toyir Hojibovimizning Topponcha laqabli oti bilan Toshbechga 200 ming so'mga keldi. Polvon omadingizni bersin. Ha, yerga turib olgan yaxshimi deyman. Bu yerda ana yo'q. Ha, burchakdan jimga. Bo'lmaymi? Kamaz oldi bo'layapman, ha? Oldida. Kamaz chiqarmayapti-ku. Ha? Kamaz chiqarmayapti-ku. To'yimizga solim qo'yganlar ro'yxatini o'qib eshittiramiz. To'ytog'a Jamol direktorning Gulchilar kollektiv jo'ralari nomidan bir toy 2 million so'm. Jamol direktorning jo'ralari Azizning ekologiya boshlig'idan bir toy pulni $500 kelgan. To'y bolalar rafaqasi olim tog'amiz nomidan bir toy. Soyg'urtdan Mayor Hojibova, Mamad bobo, Hasanboy akalarimiz nomidan bir toy. Chilonzorimizni kollektividan A-klass kollektivi nomidan 3 million solim kelgan. G'o'zdan mashhur otbozimiz Hamroqul rais bobomiz nomidan bir toyda puli $500 kelgan. Xudo rahmatlik Iskandar bobomizning jo'ralari nomidan 3 million so'm solim kelgan. To'ytog'a Jamol direktorning kollektivi 22-maktab o'qituvchilari nomidan balandroqda joy yo'q ekan. Bir toy bir so'rab ko'rdik, chiqarmadi. Million so'm solim kelgan. 22-maktab o'qituvchisi Ravshan domlalar nomidan bir taka solim. Hayda. Hayda Bahrulla. Halol. Beshkapadan Bahrulla polvon, Beshkapadan Tolib Hojibovimizni Bulut laqabli oti bilan bir Toshbechga 200 ming so'mga halollab keldi. Ana aktivni ko'taraylik endi. Hadi bir 100 ta odam kirsin. Beshkapadan Bahrulla polvon, Beshkapadan Tolib Hojibovimizni mashhur Bulut laqabli oti bilan bir Toshbechga 200 ming so'mga halollab keldi. Hozir keldik qizlar ham. Halol bo'lsin. Hozir 5-6 ta tashlab bo'lgan ekan kelsak. Polvonga qarab, tomonga haydang polvon. Yakkalaysiz, yakkalaysiz, halol. Darvozam mahkam bo'lar. Halol. Ikkalasi ham halol. Degan aka haydang. Qayroqlidan Hoji Akbar polvonniki ham halol. Beshkapadan Haqnazar polvonniki ham halol. Beshkapadan Haqnazar polvon Tiniq ko'rinyaptimi? Orzu akamizning Qoraqush 2 laqabli oti bilan keldi. Halol Yusuf polvon. Hoji Akbar, sog'lik alaykum. Hoji Akbar polvon kelgan ot O'raxo'jadan Sherzod akaning yangi parlament laqabli oti bilan keldi. Begal aka, 3 ta taka, parko'rpa 200 ming so'mdan deb tashlab keladi. Mirsayev ikkita telefon olib qo'lni ko'taryapti, sizlarga Alloh bermayapti. Chap qanotdan uloqlar ketdi. Parko'rpasida 200 ming so'mdan polvonlar mahkam bo'lingizlar. U hali tashlamadi menimcha. Qayroqlidan Hoji Akbar polvon O'raxo'jadan Sherzod akaning yangi parlament laqabli oti bilan keldi. Beshkapadan Haqnazar polvon, Beshkapadan Orzu akamizni Qoraqush 2 laqabli oti bilan keldi. Polvonlar omadingizni bersin. O'ynab kulib chapaverasizlar, qonun qoidani buzish eslaringizga ham kelmasin. Juda chiroyli ko'pkari bo'lyapti. Mana ob-havomiz ham Jamolbek bobomizni ko'nglidek ochiq. Xudo xohlasa sizlar charchamasalaringiz, biz charchamaymiz. O'zi 10 minut bo'ldi bizga kelganimizga. Boshidan ko'ra olmadik. O'qiyapman-ku. Polvonlar mahkamangizlar ustolar ketdi. Har ko'rpasida 200 ming so'mdan solim olasiz. Ha, yuqorida joy yo'q ekanda. Xazinamizga yangi chipdan Ahmad akaning nomidan 300 ming so'm solim keldi. Rahmat Ahmad aka sizga. Yigirma ikkinchi maktab o'qituvchisi Ravshan Domlaning nomidan bir sarka usti 1 million keldi. Rais o'zlaridanmi? Rais kim ekan? Do'sti amakisi Sherzod Omonov nomidan o'zlaridanmi? Bir taka solim keldi. Mustafa akamizdan bir taka, Sherqud rais bobomizdan bir sarka usti 500 ming. Xurram polvon. Hayda Xurram polvon. Halol. Beshkapadan Xurram polvon. Yalpoqtepadan Muhriddin boyni Oqyo'l laqabli oti bilan har ko'rpa usti 200 mingga keldi. Beshkapadan Xurram polvon, Yalpoqtepadan Muhriddin boyni Oqyo'l laqabli oti bilan har ko'rpa usti 200 mingga keldi. Ha, Jahongir Hamrayev videoga olyapti. Xazinamizga Sherqul rais bobomiz nomidan bir sarka 500 ming so'm solim kelgan. To'rtog'a Jamoldiy akamizni bozorlari Husan akaning nomidan bir sarka 200 ming so'm solim kelgan. Beshkapadan Eshonqulov Shavkat akamiz nomidan bir sarka solim kelgan. Polvon yakkalab haydaysan. Chap qanotdan kelyapti, polvon yakkalab haydaysan, halolmi? Halol. O'zdan qishloqdan To'ra polvonniki halol. To'ra polvon solimga keling. O'zdan qishloqdan To'ra polvonniki halol. Xazinamizga Boyvotadan toy qo'yildimi? Shuvaqov Nurmat akaning nomidan 200 ming so'm solim keldi. Nazir bo'lsa, katta ko'pkarisi bor. Shohrux tashlab. Kattalariga yetib boraveradi. Ha, telefon zaryadi 100. Samarqand tennis klubi bayroqdan Samarqand Sevimli Lenin bayroqdan Dona akani Manzar laqabli oti bilan Uzun qishloqdan To'ra polvon har bir pas 200 ming so'mga halollab keldi. Omadingni bersin polvon, o'ynab kelib to'g'ri. Begal aka, ikki olog'a borib tashlaysiz, har bir pas 200 ming so'mdan chap qanotdan. Har bir pas 200 ming so'mdan ikki oloq tashlab kelaverasiz. Polvonlar uloqlarimiz ketdi, parkur pastda 200 ming so'mdan ikki oloq tashlaydigan aka. Haydi Shohrux polvon otdi. Polvonlar chap qanotdan uloqlarimiz ketdi, parkur pastda 200 ming so'mdan o'ynab kulib chapaverasiz. Maydon uloq, ob-havo polvonga mos, otbozga tomoshaga mos ob-havo bo'lyapti. Ikkita aloq tashlang Begal aka, parkur pastda 200 ming so'mdan. Olib aynaltirma. Hoji mahkam bu. Qayda Hoji Murod polvonniki halol. Beshkapadan Hoji Murod polvonniki halol. Hoji Murod salom akalar. O'zdan Davron Qassobov Merlin laqabli oti bilan Beshkapadan Hoji Murod polvon parkur pastda 200 ming so'mga halollab keldi. Polvon omadingni bersin. Xazinamizga hissasini qo'shganlarni o'qib e'lon qilamiz. Yusuf polvon o'g'li Kamoliddin nomidan 1 million. Mana shu yerda hakamlik qilayotgan Maqsadullo aka nomidan 500 ming. Abduqahhor polvon aka nomidan 300 ming. Ibrohim polvon nomidan 200 ming. Har polvonni o'zi Ibrohimjonlar Xudo qo'shaloq o'g'il bersa, qo'shaloq ko'plari beradi. Amin. Allohu akbar. Shohrux tashlabdi, Shohrux. Ko'p duo qildilar azizlar, nasib qilsa kelasi yil Ibrohimjonga ham pulini sunnat to'yini o'tkazishni uchun. Sarvar mahkam bo'lasan, Sarvar. Ketan Shavkat aka Angliyaning Afrosiyob laqabli oti bilan Beshkapaning yosh polvonlaridan Sarvar polvon parkur pastda 200 ming so'mga halollab keldi, omadingni bersin polvon. Begal aka, Blinder usti 200 ming so'mga tashlab kelavering. Yerda oloq bormi? Ikkita oloq tashlaysiz, Blinder usti 200 ming so'm. Blinder usti 200 ming so'mga uloqlar tashlab kelavering. Polvonlar hamda qo'monlar o'q tarafdan uloqlar ketdi. Ilhom aka Nazarov nomidan 200 ming so'm, Aziz aka Somsapazdan 500 ming so'm, Alisher Hojibobimiz nomidan Kosmos ot egasi Alisher Hojibobimizdan 50 dollar, Azim aka Umarovdan 500 ming so'm. Jartepa Ravxon akamizdan elektropech 200 ming so'm, Aminjon aka Afsona ot egasidan bir sarka 500 ming so'm, Xudoyberdi doktorbobomizdan 100 dollar, Orif bobo Sufyondan bir televizor 200 ming so'm, Sobir aka Sufyondan 200 ming so'm. Polvon mahkam halollaysan, halol. Kirib ketyapsiz. Halol polvon, salom alaykum. Ha, yuqorida joyi yo'q-da. Past o'zi xavfli bo'lib qo'rqityapti o'zi. Shtobdan Alisher polvonning o'g'li Orzumurod polvon Bo'ston Namoz Hojibobimiz oti bilan parkur pastda 200 mingga yakkalab keldi. Shtobdan Alisher polvonning o'g'li Orzumurod polvon Bo'ston Namoz Hojibobimiz oti bilan parkur pastda 200 ming so'mga halollab. Tepada nozik mehmonlar bor ekan, ular oldiga chiqishi mumkin emas ekanda. Isuzu'ni usti band ekan. Jo'ralarining nomidan 2 million so'm solim keldi, rahmat sizga. Xazinamizga Muhiddin Suyarovdan 500 ming, Lochin Hojibovadan 500 ming, Davlatjon nomidan 500 ming, Toshpo'lat nomidan 500 ming, Begali komandir nomidan 1 gilam, 1 parkut pasti 500 ming, Javlon aka nomidan $100, Monnab aka Salomov nomidan 300 ming, Hojimurod Hojibovamiz, Amonov Hojimurod Hojibovamiz nomidan 300 ming so'm solim kelgan. Polvon ko'tarildi, uloq mahkam mahkam bo'lib halollab kelasan. Yakkala halollab kelasan, polvon yetding. Hayda. Yakkalaysan halol. O'zbek qishloqdan Doniyor polvon yakkalab halollab keldi. O'zbek qishloqdan Farhod polvon o'g'li Shohrux polvon ukasi Doniyor polvon. O'zbek qishloqdan Qurbonqul akani Ko'zbo'ri laqabli oti bilan O'zbek qishloqdan Farhod polvon o'g'li Doniyor polvon bir blender usti 200 ming so'm yakkalab keldi. Omoningiz bo'lsin polvon. Chap qanotdan borib, blender usti 200 ming so'mdan tashlab kelasiz. Xazinamizga Beshkapadan Xayr rais nomidan 200 ming so'm solim keldi, rahmat rais bobom. Yuqori Beshkapa mahalla fuqarolar yig'ini raisi Pardayev Feruz rais bobimiz nomidan xazinamizga 500 ming so'm solim keldi. O'zlari ham ko'pkarimiz bilan bosh qo'shib turibdi, rahmat rais bobom sizga ham. Xazinamizga Yusuf aka Suyarovdan 200 ming so'm, Shuhrat aka Suyarovdan 200 ming so'm, Orif Hojibobo mollabobomizdan 200 ming so'm, Izzatullo rais Haydarov 200 ming so'm, Baland qishloqdan men to'g'risi ko'p tushunmayman-da, ko'pkarni, tanimayman. Nomidan 500 ming so'm solim kelgan, Abduqodir rais bobomizdan 300 ming so'm, Berdiyev Lochin domilla nomidan 500 ming so'm, Bahrulla polvondan 500 ming so'm, shtabdan G'ayrat direktordan 300 ming so'm, Mahmud polvondan 4-chi, 5-chilarni tashlagan payt keldik-da. Jasur fermer rais bobomizdan 300 ming so'm, Allashukur fermer rais bobomizdan 300 ming so'm, Sobir polvon Hojibovadan 300 ming so'm. 11 dekabr mehmon tushib, 12 dekabrga mana shu maydonda katta ko'pkarsi bor. Jasur fermer rais bobomizga taklif qilasizlar. Faqat polvon yakkalaysiz, tashlang halol. Beshkapadan Furqat polvon, Soyg'usdan Shamshod akamizni mashhur Shamol laqabli oti bilan blender usti 200 ming so'mga keldi, omadingizni bersin polvon. Soyg'usdan Beshkapadan Furqat polvon. Shamshod akamizni mashhur Shamolida Beshkapadan Furqat polvon blender usti 200 ming so'mga keldi. Omadingizni bersin polvon. Nima qildi? Yo'q. 11 noyabr mehmon tushib, 12 noyabr kuniga Hojimurodov Tolib akamizni ko'pkarsiga marhamat qilasizlar. Mana shu maydonda chopiladi. Beshkapa 2 mahalla raisi Rustam rais bobomizning nomidan xazinamizga 500 ming so'm keldi. Vahob Hojibobo Omonovdan 500 ming so'm, Yusuf aka Omonovdan 300 ming so'm, sovurib chiqyapti. To'ytog'a Jamol direktorning qo'shnisi G'ayvotadan Xushvaqtov Nodir akaning nomidan 500 ming so'm sovg'a keldi. Hasan aka Samsunchidan 300 ming so'm. Quruqishloq Lutfulla jiyandan 300 ming so'm, Quruqishloq Hasanboy akadan 200 ming so'm sovg'a kelgan xazinamizga. Kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Xazinamizga Beshkapadan Sifat polvonni nomidan 300 ming so'm solim keldi. Rahmat polvon. Xazinamizga Beshkapadan Shavkat rais bobomiz nomidan bir parkurda 300 ming so'm solim keldi. Xazinamizga G'ayrat polvon Rustam G'ayrat akadan 300 ming so'm solim keldi. Rahmat G'ayrat aka. Xazinamizga 91 ot egasi Zarif Hoji bobomizni nomidan bir konditsioner 300 ming so'm keldi. Rahmat Hoji bobomizga. Xazinamizga Soyg'iston mashhur shamol egasi Shamshod akamizdan 300 ming so'm solim keldi. Hayda Salohiddin polvon halol. Xazinamizga Soyg'iston mashhur shamol egasi Shamshod akamizni nomidan 300 ming so'm solim keldi. Rahmat Shamshod aka. Salohiddin polvon haydang. Solimingizni olasiz. Beshkapadan Yazdon bobomiz oti bilan Beshkapadan Yazdon bobomizni Qirg'iziston laqabli oti bilan Beshkapadan Salohiddin polvon blender ustida 200 ming so'mga keldi. Omadingni bersin polvon. Ko'rinmayaptimi? Degan aka, o'ng tarafdan olib tashlaysiz, ikkita uloq har ko'rpasida 200 ming so'mga tashlaydi. Polvonlar tilishgada uloqlarimiz ketyapti, har ko'rpasida 200 ming so'mdan. Yakkalar o'yin ko'rsatib, tomoshabinchi muxlislarning ko'ngliga qarab, xush xushvaqtchilikda safarasida polvonlar. Tilishgada uloq, ikkita uloq tashlaysiz degan aka, har ko'rpasida. Hammaga shunday. Polvonlar haydaydi. Xazinamizga G'oyibota Nurullo tog'adan 300 ming so'm, Mo'minoboddan Seyid rais bobomizdan 300 ming so'm, Mo'minoboddan Ismat rais bobomiz nomidan 300 ming so'm. Kimdir kamera ishlamayapti, ko'rinmayapti. Ko'pkari federatsiya raisi Komil rais bobomizdan 500 ming so'm solim kelgan. Yormamat halollar. Yormamat keldi mana. Halol. G'oyvotadan Yormamat polvon Rustam Shodmonqul hoji bobomizni Sherxon laqabli oti bilan har ko'rpasida 200 ming so'mga halollab keldi. Omoningni bersin polvon. Musulmon hayda musulmon yakkalab halollab tashlaysan, tashla. Halol. Musulmon musulmon polvon kim so'radi? Halol. Ipay Beshkapadan musulmon polvonniki halol. Musulmon polvonniki halol. Har ko'rpasida 200 ming lira. Musulmon polvon kelgan isbotdan Matlab Kariy akamizni Malish laqabli oti bilan yakkalab halollab keldi. Musulmon polvon, aylantish bo'lmayaptimi? Urgut tumanida halol pok polvonlarni Bo'ldi, bo'ldi, harakat qilamiz. Yakkalab o'ynab turibdi qo'l. Nisbatan Matlab Kariy akamizni Malish laqabli oti bilan musulmon polvon har ko'rpasida 200 ming so'mga halollab keldi. Xazinamizga Boyqishloqni o'qimadimi? Hoji bobomiz nomidan 500 ming so'm solim keldi. Rahmat hoji bobomizga. Degan aka, haydang. Nechta uloq bor yerda? Ikkita uloq tashlaysiz, har ko'rpasida 200 mingdan tashlab kelavering. Xazinamizga Sultonov Egamurod hoji bobomizdan 500 ming so'm kelgan. G'oyvotadan to'yxona egasi Qandahar akamizdan 300 ming so'm. Tolib Hojibo 300 ming so'm. Shuhrat doktor Fermer akamizdan Hamma ham ko'tarilmay ketdi-da. Tursun aka Omonovdan 500 ming so'm. Boybotash Stefan Eshonbobovdan 500 ming so'm. Hayroqli Islom bankir akamizdan 300 ming so'm. Mannob aka Siyarovdan 5000 rubl solim kelgan. Boybotadan tanka ot egasi Ismoil doktor Bobur nomidan 500 ming so'm solim keldi. Rahmat doktor bobur. Chag'izmordan Ismoil doktor Bobur nomidan 500 ming so'm solim keldi. Samarqand. O'roqboylardan Zoir polvon nomidan 200 ming so'm solim keldi. Barcha solim qo'yganlarga rahmat. Ularni ham yaxshi kunlarida ko'rganlarni nasib qilsa, jamol biriktirganimiz qaytaradi. Tushunmam. Polvonlar yerdagi uloqlarimiz har ko'rpasi 200 ming so'mdan chopilyapti. Ot aylantirmasdan, bir-biringizga qamchi ko'tarmasdan chiroyli o'ynab kulib chopingizlar. Mirsaid ko'k bo'ri tashladimi? Tashlamadi. Men o'zim tanimayman-da, taniydiganlardan so'rab turaman. Oh, hayda, hayda. Qani ko'tarildi, Shohrux polvon halollaysan. Halol. Beshkapadan Shohrux polvon Blender usti 200 ming so'mga halollab keldi. Marhamat, svichka, Halol bo'lsin Shohrux. Yorqin yo'q. Beshyog'ochdan Abdurahmon Hojibovimiz oti bilan Beshkapadan Shohrux polvon Blender usti 200 ming so'mga halollab keldi. Hayda Sanjar. Hayda Sanjar halollaysan. Halol. Salayda polvonniki ham halol. Salayda polvon sizga ogohlantirish. Taqimda kelasiz keyingi safar. Salayda polvon Qo'ng'irotdan Akram aka oti bilan har ko'rpasi 200 ming so'mga keldi. O'zbekistondan Sanjar polvonniki ham halol. Sanjar polvon solib keldi. To'ytog'ada mol biriktir akamizni qistoshi Baxmaldan G'ayrat akamiz nomidan 500 ming so'm keldi xazinamiz. Sanjar polvon, boptaysiz. Uzun qishloqdan Imom polvonning Impala laqabli oti bilan Uzun qishloqdan Sanjar polvon har ko'rpa usti 200 ming so'mga halollab keldi. Halol bo'lsin polvon. Degan ekan nechta uloq bor? O'ng tarafdan borib, hay tog'ni tagiga Hoji bobo oldiga parkurda 800 ming so'mdan ikkita uloq tashlab kelavering. Parkurda 800 ming so'mdan tashlab kelavering degan ekan. Xazinamizga Beshkapadan Abdusattor akamiz nomidan 200 ming so'm solib keldi. Rahmat Abdusattor aka sizga. To'ytog'a Jamoliddin akami bojasi Husan akamizga xazinamizga bir sarka 500 ming so'm solib qo'ygan. Eshon bobomiz bir duo berasiz. Sallallahu Xudoga qo'shalaq o'g'il bersin, ko'pdan to'ylar qilib, og'aylarga o'g'il bersinlar, ko'p bo'ladi degan joyi bor. Amin. Allohu akbar niyatiga yetsin. Bundan oldingi marralarimizda Salaydi polvon tashlagan ot Akram bog'i bomba laqabli oti bilan keldi. Ha, tepada joy yo'q-da. Yorqoqa tayda ikkala payda ayda polvon tashla halol. G'ayvotadan Yormamat polvon O'stan Chormoqli Hoji bobomizni Sherxon laqabloti bilan keldi. Bahrom ayda yakkalaysan Bahrom. Yakkalaysan halol. Bahrom polvon keldi. Beshkapada Bahrom polvon Soyg'utdan Mayor Hoji bobomizni Captiva 5 laqabloti bilan bir park o'rtasida 200 ming so'mga halollab reklama qilib tashladi. Omadingni bersin Bahrom polvon. Soyg'utdan Mayor akamiz Captiva 5 laqabloti bilan Beshkapa Bahrom polvon park o'rtasida 200 ming so'mga halollab chiroyli qilib tashladi. Omadingni bersin Bahrom polvon. Ko'p taylayapti, endi tayladi. Hozir tayladi. So'rab ko'rdim, iltimos ham qilib ko'rdim. Xazinamizga mana shu Captiva qizig'i yo'q ekan bularga. Mamarajab mulla bobomizdan, Hatamboy akamizdan bir toy solim kelgan. Mayor akamizga ham, mulla bobomizga ham, Hatamboyga ham rahmat. Sardor ayda, Sardor ayda yakkalaysan. Sardor yakkalaysan. Ko'tar. Halol. Beshkapada Sarvar senga o'xshaganlar ko'payib ketdi dedi. Quyuqishloqda Otaniyoz doktor bobomiz oti bilan har ko'rpasida 200 ming so'mga halollab keldi. Haloling bo'lsin polvon Solimova. Beshkapadan Sardor polvon Quyuqishloqdan Otaniyoz doktor bobomiz otlari bilan har ko'rpasida 200 ming so'mga halollab chiroyli qilib keldi. Omadingiz bersin. Hayda Hurram. Ya o'zimiz ham sal kech keldik-da. Degan aka, qash polvon Hoji polvon bo'ldi, bittasi endi 200 ming so'mdan bitta uloq tashlab keldi. Xudo xohlasa oxirigacha olamiz. Telefon so'rayapti uloqlarimiz tashlaysizmi? Blender usti 200 ming so'mdan deb ikkita uloq tashlab keldi. Xazinamizga Urgutdan Mehrot Sport Hoji bobomiz nomidan 300 ming so'm keldi. Rahmat Hoji. Polvonlar o'ng tarafda uloqlar ketdi. Blender usti 200 ming so'mdan ikkita uloq tashlang Miguel aka. O'ng tarafdan ketgan uloqlar blender usti 200 ming so'm, chap tarafda chopilayotgani parkur usti 200 ming so'm. Polvonlar mahkam bo'lingizlar. Ot aylantirish, bir-biringizga qamchi ko'tarish bo'lmasin polvonlar. Xazinamizga Beshkapadan Sidiq aka Rahmonov o'g'li Shohjahon polvonni nomidan 200 ming keldi. O'tkir aka Turkkundan 500 ming so'm keldi. Beshkapadan Chinor egasi Bo'ltak bobomizdan 300 ming so'm keldi. Beshkapadan Eshon bobomiz Opaxon Eshon bobomiz nomidan 300 ming so'm keldi. Murodjon ukamizni kuyov bola Muhammadjon ukasi Murodjon ukamizni Gekina jo'ralari nomidan 200 dollar keldi. O'zbek polvondan 300 ming so'm, Alisher tog'adan 2000 rubl, Murodov Alisher tog'adan, Musulmon polvon Itak Beshkapadan 300 ming so'm, Azimxon Eshon bobomiz Ispanzadan 300 ming so'm, Ko'kmurod egasi Siroj Qassob nomidan 500 ming so'm, Dilmurod akamizdan 200 ming so'm, Xurshid Qassob Ishchamdan 500 ming so'm, To'xtamurod Halilov bobomizdan 500 ming so'm, Sifat egasi Ulug'bek akaga ikkalasidan 2 million so'm kelgan Ulug'bek To'xtamurod bobomizni ikkalasidan. Haydang polvon yakkalaysiz. Sho'ring, sho'ring polvon. To'sib qo'ydi-da. Chopasiz polvon, chopasiz. Hayda polvon. Halol. Beshkapadan Bobo Sher polvon. Beshkapadan Mavlon aka Po'latovning 5 yulduz laqabi bilan Blender 800 ming so'mga keldi. Omadingni bersin polvon. Beshkapadan Bobo Sher polvon. Beshkapadan Mavlon aka Po'latovning 5 yulduz laqabi bilan Blender 800 ming so'mga keldi. Halol bo'lsin polvon. Moshin to'sib qo'ydi-da, bo'lmasa bu tashlaydi. Xazinamizga Beshkapadan Sherzod Hoji akamiz nomidan $50 solim keldi. Omadingizni bersin polvonlar. Ha, bitta qo'yilibdi, Shohrux polvon tashlabdi unga. Hali boshqa qo'yilmadi. Polvon mahkam bo'ling. Oldi, tutaldi. Marraga yaqin joyda Blender 200 ming so'm ko'tarildi. Mamat mahkam bu. Tashla halol. Halol. G'ayvotadan Yormamat polvonniki halol. Blender 200 ming so'mga keldi. O'zdan G'ulom Hojibon Qatar laqablari bilan G'ayvotadan Yormamat polvon Blender 200 ming so'mga halollab keldi. Polvon. Bu ko'rinmay qoldi, mashina ponasida. Degan aka, o'ng tarafdan borib ola bula uloqni bir sarka 200 ming, unisini parkurda 200 ming tashlab keladi. Ikkita uloq tashlang. Polvonlar o'ng tarafdan uloqlarni ketdi. Beshkapada. Samarqand Urgut. Urgut. U ham kelgan, u yerda cho'g'ya. Polvonlar o'ng tarafdan uloqlarimiz ketdi. Ola bula ulog'imiz bir sarka 200 ming so'm. Keyingisi parkurpost 200 ming so'm. O'ynab kulib tortishib chopaverasizlar. Uloqlar yengil, ob-havo issiq, yer quruq. O'ynab kulib muxlisni tomoshabop barchalaringiz hunar ko'rsatib chopadigan ko'pkari bo'lyapti. O, to'ppa-to'g'ri. Bo'lsa, aka, uni ko'na xarobda. Nima, ko'na umuman qilaman. Hayda Shohrux. Halol. Bizning qishloqdan Shohrux polvonniki halol. O'zdan Ulash aka Tayson laqabloti bilan O'zdan qishloqdan Shohrux polvon parkurda 800 ming so'mga halollab keldi. Omadingni bersin polvon. Hayda Sardor! Hayda Sardor! Halol. Beshkapadan Sardor polvon, Beshkapadan Zokir rais bobomizning oti bilan har ko'rpasda 200 ming so'mga halollab keldi. Beshkapadan Sardor polvon, Beshkapadan Zokir rais bobomizni otlari bilan har ko'rpasda 200 mingga halollab keldi. Omadingiz bo'lsin polvon. Beshkapadan Sardor polvon, Beshkapadan Zokir rais bobomizni yangi Apollon laqabli oti bilan keldi. Omadingiz bersin polvon. O, Umid polvon. Yakkala buzib tashlaysiz. Umid polvonniki halol. Qishloqdan Umid polvonniki halol. Qishloqdan Umid polvon sarka 200 ming so'mga halollab keldi. Qishloqdan Toshkent domlalarning oti bilan Qishloqdan Umid polvon sarka 200 ming so'mga halollab keldi. Halolingiz bo'lsin polvon. Eshon bobaqdaysiz, polvon. Eshon bobaqdaysiz. Yoshroq polvon topib olsangiz halol edi. Saidahmad Xon polvon katta dadasi Xon Stalik laqablari bilan keldi. Degan aka, har ko'rpasda 200 ming so'mdan deb 3 ta uloq tashlab kerak. Odillar nomidan xazinamizga 200 ming so'm solib keldi, rahmat Odil aka. Beshkapadan Saidahmad polvon otasi Fozilxon Eshonbobomizni pistolet laqabli oti bilan keldi. Chap qanotdan ketayotgan 3 ulog'imiz har ko'rpasda 200 ming so'mdan. Polvonlar o'ynab kulib chopingizlar, ot aylantirish bo'lmasin, uloqlar yengil tushib ko'tarib berish bo'lmasin. 3 uloq har ko'rpasda 200 ming so'mdan. Xazinamizga Beshkapadan jangchi ot egasi Jasur aka Suvonovdan 200 ming so'm solib keldi, rahmat Jasur aka. Polvonlar mahkam bo'linglar. Yerdagi ishta ulog'imiz ham har ko'rpasda 200 ming so'mdan. O, orqali ketdi. Yerdagi ishta ulog'imiz ham har ko'rpasda 200 ming so'mdan polvonlar. Hali marraga yaqin uloq ko'tarildi, yormam bu. Halol. Hayvonida Yormamat polvonniki halol. Har ko'rpasda 200 ming so'mga keldi. O'zdan G'ulom Hojibovni Tatar laqabli oti bilan keldi. Tashla halol. Hoji Akbar polvonniki ham halol. Furqat polvonniki ham halol. Degan aka. Uloqqa tegma polvon. Tegma. Yasha Furqat polvon, yasha. Hayvotadan Yormamat polvon, Mursal G'ulom Hojibotir Qatar laqabli bilan har kun 800 ming so'mga keldi. Qayroqlidan Hoji Akbar polvon, Qayroqlidan Umid akaning otlari bilan har kun 800 mingga keldi. Beshkapadan Furqat polvon, Siroj Qassobni ko'k bo'ri, mashhur ko'k bo'risi bilan har kun 800 mingga keldi. Polvonlarni omadli bersin. Degan aka, 3 ta uloq tashlaysiz, elektropech usti 200 ming so'mdan. Otni Azamatga bering. Polvonlar tinishkani borayotgan uloqlar uchalasi ham elektropech usti 200 ming so'mdan. Polvonlar uloq ketdi, tinishkani borayotgan 3 ta uloq elektropech usti 200 ming so'mdan. O'ynab kulib chopaverasizlar. Bilamasam, bilaman-da. Kelasini bilaman. Uxlab ichmasam aroqni bilmaydi. Ana shunday qilib. Bundan oldingi marralarimizga Qayroqlidan Hoji Akbar polvon, Qayroqlidan Umid Mirsani Chaqmoq laqabli bilan keldi. Boycha, bilish, suv. Xazinamizga usta Qahramon akamiz nomidan 200 ming so'm soliq keldi. 15 noyabr kuni mana shu yerga bir kunlik katta ko'pkarisiga barchalaringizni taklif etyapti. Rahmat Qahramon aka. Ularda o'ynayotgan joy bermasda, katta joy kerak bularga. Qayerda oti bor? Qo'y usta-ku. Usta-ku. Qayerda oti bor? Nima emas, zo'r otchi ekan, lekin bichim zo'r. Nimamiz bu? 2 3 jar toy bu. Ya, bu O'sha qotib chiqmaganmi? Xohlasangiz oti uryapti. Yo'q, yo'q, umuman yo'q buniki. Zo'r otchi ekan. Yerdagi uloqlarimiz barchasi elektropech usti 200 ming so'mdan polvonlar o'ynab kulib chopingizlar. Ha, shundan bitta ko'ki bo'lmanga. Dilshod, ey Dilshod! Bular ko'p katta ot emas, bu qirg'iz oti bu. Shahboz hayda, Shahboz. Hayda Shahboz. Tashla halol. Shtobdan Shahboz polvon, O'zdan Namoz Hojibomizni Lochin laqabli oti bilan elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Omadingiz bersin polvon. O'zdan Namoz Hojibomizni Lochin laqabli oti bilan Shtobdan Shahboz polvon elektropech usti 200 ming so'mga halollab keldi. Kelon, kelon. Degan aka haydang. Oh. Hayda. Qolay, qolay deyapti-da. Haqiqatdan hozir shuni bilaman. Hayda Abdurayim, hayda Abdurayim, halol. Beshtepadan Abdurayim polvonniki halol. Beshkapadan Abdurahim polvon, Shepdan Sayfulla polvon usti 5 qashqasi bilan elektrotest usti 200 ming so'mga halollab keldi polvon omoningga bersin. Begal aka, o'ng tarafdan polvon tagiga ovoz tashlaysiz, qizil uloqni bir konditsioner usti 200 ming, qolgan ikkitasini parkur usti 200 mingdan tashlang. Uchta uloq tashlang. Ha, sunnat. Sigaret tezgahsi choycha akalar. Mana Qatag'on temir polvon. Beshkapadan rahmatli Mahmudqul polvon bobomni Bu Beshkapada. Rahmat polvon. Polvonlar ketayotgan uloqlar qizil xazinamizga Beshkapadan Tashanboy Qosov nomidan 200 ming so'm solim keldi. Choycha, bezgaz suv akalar. Borayotgan uloqlar birinchisi konditsioner usti 200 ming, keyingi ikkitasi parkur usti 200 ming. Temizga akalar, sigaret, choycha, bezgaz suv. Ha, shada. Polvonlar mahkam bo'linglar, yerdagi 3 uloq, birinchi qizil ulog'imiz konditsioner usti 200 ming. Keyingi ikkala ulog'imiz endi mana ko'pkari sezon bo'ldi. Biz ko'pkarima ko'pkari yuramiz endi. O'zi ko'p polvonlar tanimasa ham. Tashlang Begal aka. Yerdagi 3 uloq, qizil uloq, konditsioner usti 200 ming. Bu ikkalasi parkur usti 200 ming so'mdan polvonlar o'ynab ko'rib chopingizlar. Nodir polvon. Hayda Xurram hoji. Hayda Xurram hoji yakkalaysan. Tashla halol. Beshkapadan Xurram hoji polvonniki halol. To'rkundan Rahmatli Ro'zimurod brigada bobomizning oti bilan Beshkapadan Xurram hoji polvon konditsioner usti 200 ming so'mga tashladi. Omadingizni bersin polvon. Eshitdik-ku, hali ko'rganimiz yo'q. Bering bir tomosha qilib. To'rkundan Xudo rahmatli Ro'zmurod brigadirning oti bilan Beshkapadan Xurram hoji polvon konditsioner usti 200 ming so'mga tashladi. Konditsioner. Hayda Hoji Akbar. Hayda Hoji Akbar yakkalaysan. Hayda Hoji Akbar yakkalaysan, uzib tashlaysan Hoji Akbar. Yakkalab tashlaysan Hoji Akbar, mahkam bu. Yakkalab uzib tashlaysan Hoji Akbar. Tashla halol. Halol. Qayroqlidan Hoji Akbar polvon yakkalab halollab keldi. Qayroqlidan Hoji Akbar polvon, Qayroqlidan Umid Milisani mashhur chaqmoq laqabloti bilan parkurda 800 ming so'mga halollab keldi. Omadingizni bersin polvon. Laykni bosib kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Ikki uloq tashlaysiz.